Bryusselda Qozog'iston Yevropa Ittifoqi davra suhbati tashkil etildi. Yig'ilishda Prezident Qosim-Jo'mart To'qayev ikki tomonlama munosabatlar strategik xususiyatga egaligini ta'kidladi. Qozog'istonga jalb qilingan xorijiy investitsiyalarning qariyb yarmi Yevropa Ittifoqiga tegishli. O'tgan yili tovar aylanmasi 45 milliard dollardan oshdi. Mamlakatda 4 mingtaga yaqin Yevropa kompaniyasi muvaffaqiyatli faoliyat yuritmoqda. Davlat rahbari hamkorlikning istiqbolli yo'nalishlariga batafsil to'xtaldi. U Qozog'iston Yevropani markaziy Osiyo, Xitoy, Kavkaz va Yaqin Sharq bilan bog'laydigan mintaqaviy logistika markaziga aylanishga intilayotganini tilga oldi. We are investing heavily in infrastructure, including the construction of thousands. Biz infratuzilmaga, minglab kilometrlarga cho'zilgan temir yo'l qurilishi va Transkaspiy xalqaro transport yo'nalishini rivojlantirishga katta sarmoya kirityapmiz. Bu sa'y-harakatlarimiz Yevropa Ittifoqining Global Gateway strategiyasi bilan uyg'unlashib, o'rta yo'lakni Yevrosiyo uchun asosiy va barqaror xavfsiz magistralga aylantiradi. Qosim-Jo'mart To'qayev ushbu tashrif davomida jami 12 milliard dollardan ziyod bo'lgan tijorat shartnomalari imzolanishini aytdi. Davlat rahbari Qozog'iston taraqqiyot banki va Yevropa moliya institutlari bilan logistika infratuzilmasi sohasida 1 milliard dollarlik kelishuvni olqishladi. Shuningdek, Qozog'iston Yevropa Ittifoqining o'ta muhim xomashyo zaxiralari ro'yxatiga kiritilgan 34 ta mineraldan 21 tasini yetkazib berishga tayyorligini ma'lum qildi. Kazakhstan is the world's largest producer of uranium, supplying around 40% of global demand. Mamlakatimiz yirik uran ishlab chiqaruvchi sifatida dunyo ehtiyojining qariyb 40%ni qoplaydi. Neft, gaz va ko'mirning salmoqli zaxiralariga ega bo'lgan holda yashil vodorod ishlab chiqarish loyihasini boshladik. Bundan tashqari Qozog'iston hududida litiy, nikel, vanadiy va kobaltning hali o'zlashtirilmagan katta konlari mavjud. Hamkorlarga pragmatik formula taklif qilamiz. Strategik zaxiralardan foydalanish imkonini investitsiya va texnologiyalarga almashtiraylik. Bu yondashuv Yevropa standartlariga to'liq mos keladi. Prezident yevropalik hamkorlarni chorvachilik, g'alla seleksiyasi va quruq yerni o'zlashtirish texnologiyalari kabi sohalarda hamkorlik qilishga chaqirdi. Shuningdek, u Yevropa Ittifoqi fan va ta'lim sohasida yetakchi hamkorga aylanganini ta'kidladi. Davlat rahbari nutqining yakunida bugungi muhokamalar tomonlarning strategik sheriklik borasidagi pozitsiyalari mushtarak ekanini yana bir bor tasdiqlaganini tilga oldi.